Hakikaten pudra vardı ki bu. Bir dakika sudya bo'ling, bir dakika qozi bo'ling, lekin adolatli bo'ling. Agar bir daqiqani ichida siz adolatni ushlamayapsizmi? Yig'ishtiring bunaqa ishni, nima qilasiz? Keting. Sizni kelajakki odamlarga qiladigan eng yaxshiligingiz. Keting iltimos sizlardan. To'ydiku bu jamiyat, biz ham to'yib ketdik. Mana shu yerda qabulga odamlar bilasizmi keladi? 10 ta kelsa 8 tasi iltimos sudimga boring deb keladi mana. Men charchayapman. Men ba'zi paytlar o'zimda asosiy ishim qolib ketadi. Ulgurmayman boshqa murojaatlar bilan ishlashga. Ba'zi paytda muhim mana qonunlar bilan ishlashga ba'zan ulgurmayman. Nimagaki odamlar kelib so'rayapti, baraka topku deputat, sanlar qabul qilgan qonuningni sudlar nima ahvolga solayotganini yur borib ko'rsan sudda deydi. Adolatsizlik bo'lib borib ko'rlaring deydi, baraka topkurlar. Bu uyatmasmi? Qachonki odamlar borib blogerdan yordam so'rasa, jurnalistdan yordam so'rasa, deputatdan boshqa da, ya'ni suddan tashqari odamlardan, jamoatchilikdan yordam so'rasa, borib ko'ring, sudda adolat yo'q. Qachonki jamoatchilik, qachonki blogerlar, qachonki ochiqlovchi odamlar borsagina bu sudyalarga insof kiradi. Ular shundan qo'rqib sal vijdonni yig'ishtirib qaror qabul qiladi deb yurishi bu sudga uyatmasmi? Bir oilani shu tavba qildim. Tuhmat bilan tuhmat orqali qilib turibdi. Kamiga juda kattakonlar aralashgan. Bilib turibmiz kimlar aralashganini, lekin muhtaram sudya, sizni qo'lingizdaku shu adolat tarozisi. Baraka topkur. Shart adolatli qarorni chiqaring. Ishingizdan olib tashlasa olib tashlamaydimi? Odamlar sizni tashlab qo'ymaydi. Xudoni peshonaga yozgani bor. Agar adolatli hukm chiqarsangiz sizni tashlab qo'ymaydi. Alloh yo'lingizni ochib qo'yadi, baribir kuningizni ko'rib ketasiz. Lekin oilalarni taqdirini barbod qilib bo'lar bo'lmas, ammo kattakonni boshqani buyurtmasiga o'ynab bir oilani juvormak qilish oqibatida qancha vaqt ishlayman deb o'ylayapsiz? Olayotgan oyligingiz halolmi sizga shuning uchun? Vot ilgari aytdik. Sudyalarning oyligi yaxshi emas, oyligi past. Shuning uchun ular ana qiynaladi boshqa. Xo'p, oyliklari ko'tarib berildi, xo'p. Qanchalik buni oqlayapsiz? Qanchalik oqlayapsiz siz olayotgan oyligingizni? Buyuradimi shu? Yana shunga borib bola chaqangizga yedirasiz. Uyingizga har kuni borganingizda eshitib qo'y, 200 lavachani buyurtma bajaradigan sudyalar. Uyingizga har kuni borib bola chaqangizga non uchun ana turmush o'rtog'ingizga ro'zg'or uchun pul berasiz. Shu yedirayotganingiz adolatsiz hukmlarning orqasidan. Shu to'g'rimi? Ertaga o'zingizni bolangizga, o'zingizni pesh boshingizga qaytadi-ku shu. Siz ham xuddi shunaqa adolatsiz 200 lavachi sudyani kuningiz qolib ketsa nima bo'ladi? Baraka topkurlar. Agar 25 yil qora davr edi. Adolat yo'q edi, u edi, bu bizni qo'ymas edi dedi. Oylik kam dedi. Bosim dedi boshqa. Xo'p, hozir shuncha ish qilib berildi-ku. Nega o'zgarmayapsizlar? Nega? Nega hali ham adolat